Assalomu alaykum. Tugayotgan hafta O'zbekiston uchun iqtisodiyot haftasi bo'ldi deb baholanishi mumkin. Chunki iqtisodiyot bilan bog'liq voqea, mavzu va yangilik ko'p kuzatildi. Lekin menimcha tugayotgan hafta kelajakka salom haftasi bo'ldi. Bu haqda keyin to'xtalaman. Mundarijamiz bilan tanishing. 5 yil ichida 10 ta bo'yiga o'sgan chet el investitsiyasi. Lekin O'zbekiston bu nuqtada to'xtab qolmoqchi emas. Maqsad aniq, imkoniyat ko'p. Tarbiya va ta'limda tanaffus bo'lmaydi. O'zbekiston o'zining 3 million bolasining kelajagi haqida bugun o'ylamoqda. Yo'lning ko'zi yo'q deb o'ylagan odamning o'zi bevaqt ko'z yumishi mumkin. Tezlikni xaspo'shlash yo'lini topgan hovliqma haydovchi toifasi haqida. Mamlakat yetakchisining navbatdagi mehnat haftasi ham qizg'in muhokama, tinimsiz javob izlash, eng ma'qul yechim topish va ijobiy hal qilish bilan kechdi. Ana shu mehnatning qisqacha hisoboti. Dushanba kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatda adil sudlovni ta'minlash borasidagi ustuvor vazifalar muhokamasi bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Seshanba kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkentda bo'lib o'tgan kichik yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berish bo'yicha 2-chi Butunjahon konferensiyasi ochilish marosimida qatnashdi va nutq so'zladi. Konferensiya doirasida Birlashgan Millatlar Tashkilotining ta'lim, fan va madaniyat masalalari bo'yicha tuzilmasi UNESCO bosh direktori Audrey Azoulay bilan uchrashuv o'tkazdi. Yana seshanba kuni mamlakat rahbariga tadbirkorlik faoliyatini soddalashtirish bo'yicha qilinayotgan ishlar haqida axborot berildi. O'rganishlardan kelib chiqib Prezident tadbirkorlik faoliyatini davlat tomonidan tartibga solishni soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Chorshanba kuni Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi xorijiy investorlar kengashining birinchi yalpi majlisida ishtirok etdi va nutq so'zladi. Keyin xorijiy investorlar kengashining birinchi yalpi majlisi hamda Yevropa Ittifoqi va Markaziy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlik bo'yicha Samarqand konferensiyasida qatnashish uchun kelgan Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti Odil Reno Basso bilan uchrashdi. Shuningdek, xorijiy investorlar kengashining birinchi majlisi doirasida Aqua Power kompaniyasi boshqaruv raisi Muhammad Abdulla Abunayan, Chingiz Energy kompaniyasi boshqaruv raisi Mehmet Chingiz hamda Chalik Holding kompaniyasi boshqaruv raisi Ahmet Chalik O'zbekiston rahbarining qabulida bo'lishdi. Chorshanbaning o'zida Shavkat Mirziyoyev xorijiy investorlar kengashining birinchi majlisida ishtirok etish uchun kelgan Amerika O'zbekiston savdo palatasi raisi Kerilin Lem boshchiligidagi delegatsiya bilan uchrashdi. Payshanba kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonga tashrif buyurgan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Helge Schmidt bilan muzokara o'tkazdi. Juma kuni mamlakat yetakchisi O'zbekistonga kelgan Yevropa Ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili Josep Borrell bilan muloqot qildi. Shuningdek, juma kuni Prezident Yashil makon umummilliy loyihasi ijrosini samarali tashkil etishga oid takliflar taqdimoti bilan tanishdi. Bu tugayotgan mehnat haftasining asosiy qiyofasi edi. Undagi eng asosiy bo'lgan ikkita masalaga to'xtalishdan oldin kelayotgan haftaning asosiy qiyofasini belgilaydigan voqeani eslatmoqchiman. Dushanba va seshanba O'zbekiston yetakchisining navbatdagi chet el tashrifi amalga oshadi. Shavkat Mirziyoyev 2 kun davomida Fransiyada ishlab keladi. Bu tashrif, bu siyosiy mehnat juda qiziq va qizg'in bo'lishi kutilmoqda. Albatta, keyingi menimchada bu haqda batafsil so'zlaymiz. Tugayotgan mehnat haftasiga qaytamiz. Hech qaysi davlat faqat ichkaridagi pul bilan kifoyalanib qololmaydi. Tashqaridan keladigan investitsiya puli xuddi yangi qon kabi ichki bozor vujudini yangilaydi, yangi kuchga to'lg'azadi. Chet eldagi investitsiya egasi esa boshqa mamlakatga o'z pulini joylashtirishdan avval vaziyatni baholatadi.
Bu mamlakatda tinchlik va siyosiy vaziyat masalasi qanday? Sud huquq tizimi mustaqilmi? Inson huquqi qanchalik ta'minlangan? Byurokratiya va korrupsiyaga qanday yechim taklif etilgan? Bank moliya va soliq tizimi biznes uchun jozibalimi? Kabi savol ustiga savol bilan tahlil qiladi. O'zbekiston ana shu savolnomaga ijobiy javob bo'lishi haqida katta va'dalar bilan 2017-yilda dunyo biznes olamiga eshik ochganida ko'pchilik endi bu yog'i nima bo'ladi ekan deb kutgan. Mamlakat va'daga vafo qilib, kichkina muddatda kattagina qadam qo'ydi va chekinilmaydigan islohot yo'lida davom etish lozimligini bilayapti. Aynan qanday qadam qo'yildi, nima qilindi degan savolga bittagina misol bilan javob qilmoqchiman. So'nggi 5 yilda O'zbekiston iqtisodiyotiga chet eldan oqib kelgan investitsiya hajmi 10 ta bo'yiga o'sdi va 40 milliard dollarga yaqinlashdi. Davlat boshlig'i tugayotgan haftada chet ellik investorlar bilan yuzma-yuz muloqot qildi va bu muloqot aynan shu kunlarda o'tkazilgani bejiz emas. Birinchidan, dunyodagi urush va iqtisodiy inqirozlar tufayli chet el investitsiyalari uchun ham qulay va foydali biznes maydonlari torayib qoldi. Ikkinchidan, hozirgi sharoitda xalqaro moliya tashkilotlari beradigan kreditlarning foizi baland. Iqtisodiyot esa qachon hammasi muvozanatga keladi ekan deb kutib o'tirmaydi. Serharajat, ammo odamlar hayotini yaxshilaydigan yirik loyihalar uchun eng yaxshi moliyaviy instrument investitsiya. Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida ana shu haqda ochiq gaplashdi. Yaqin vaqt ichida investitsiya egalari O'zbekiston bozorida o'zini yanada qulay his qilishi uchun nima qilinishi haqida so'zladi. Bugun O'zbekistonda investitsiya muhiti qanday? Iqtisodiyotning yetakchi tarmoqlariga va boshqa sohalarga investitsiyalarni jalb qilish jarayoni qanday kechmoqda? Va bu borada xorij tajribasi nima deydi? Bugun shu singari savollarga javob olamiz. Zero O'zbekiston prezidentining Ko'k saroy qarorgohida 50 dan ziyod jahonning ilg'or kompaniyalari vakillari va investorlari jam bo'lishgan. Prezident Shavkat Mirziyoyevning ular bilan samimiy va samarali muloqoti mo'ljallangan. Birgalikda kuzatamiz. Dunyo iqtisodiyotida bir sinalgan tajriba bor. Ya'ni qaysi davlat faol investitsiya siyosatini yuritgan bo'lsa, o'sha mamlakat baraka topgan. Ya'ni iqtisodiyotning gullab-yashnashiga erisha olgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev o'z chiqishlarining birida faol investitsiya siyosatida sobit ekanligini aytar ekan, investitsiyaga iqtisodiyotning yuragi deb ta'rif bergan edi. Ko'k saroy qarorgoh mezbonlik qilgan xorijiy investorlar kengashining birinchi yalpi majlisida ham prezident jahonning ilg'or kompaniya va banklar rahbarlari, xalqaro moliyaviy institutlar vakillari qarshisida O'zbekiston ochiq, shaffof va o'zaro manfaatli investitsion hamkorlik yo'lidan zinhor ortga chekinmasligini aytdi. Sizlarni ishontirib aytmoqchimanki, yangi O'zbekistonda investorlar o'zini erkin his qilishi ertangi kunga katta ishonch bilan barqaror ishlashi uchun barcha imkoniyatlarni yaratib beramiz. Xorijiy investorlar kengashi O'zbekiston prezidenti qarori bilan 2019-yil 13-noyabrda tashkil etilgan va unga jahon tajribasi va amaliyotlariga tayanib O'zbekiston hukumatiga mamlakatni investitsiyaviy, sanoat-texnologik hamda innovatsion rivojlantirishning eng muhim yo'nalishlari bo'yicha maslahatlar berish vazifasi qo'yilgan. Biz milliy iqtisodiyotimiz rivoji uchun xorijiy investorlar qanchalik zarur ekanini juda yaxshi tushunamiz. Shu bois investorlarning huquqiy maqomini aniq belgilash va ularning manfaatlarini himoya qilish uchun investitsiyalar to'g'risidagi alohida qonun ham qabul qildik. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzurida Business Ombudsman institutini joriy etdik. Ana shunday chora-tadbirlar global miqyosdagi beqarorlik va inqirozlar sharoitida ham milliy iqtisodiyotimiz o'sishini ta'minlashga yordam beryapti, bunga o'zlaring guvoh bo'layapsizlar. Pandemiya avjiga chiqqan, tashqi bozorlar boshi berk ko'chaga kirib qolgan vaziyatlarda O'zbekistonda iqtisodiy o'sishning ijobiy dinamikasi saqlab qolingani ham bu fikrni tasdiqlaydi. Ma'lumot o'rinda, o'tgan yili ushbu ko'rsatkich 7% dan oshgan. Biz 10 yil ichida yalpi ichki mahsulot hajmini hozirgidan 2 baravarga oshirishni maqsad qilganmiz.
Bunga erişish uchun bizda xohish iroda ham imkoniyatlar ham yetarli. O'z oldimizga qo'ygan bunday yuksak marralar uchun sarmoyalar hajmini kelgusi 5 yilda 120 milliard dollarga yetkazish, jumladan kamida 70 milliard dollar xorijiy investitsiyalar jalb qilishni hisob-kitob qilganmiz. Shavkat Mirziyoyev bu investitsiyalarni eng avvalo sanoat tarmoqlari, ishlab chiqarish, kommunal va transport infratuzilmasini jadal rivojlantirishga yo'naltirish uchun O'zbekistonning aniq loyiha va dasturlari borligini aytdi. Xorijiy investorlarni o'zaro manfaatli yangi loyihalarni ishlab chiqish va birgalikda amalga oshirishga chaqirdi. Qadrli do'stlar, sizlarni ishontirib aytmoqchimanki, biz yurtimizda ochiq jadal rivojlanayotgan zamonaviy davlat qurish maqsadida boshlangan islohotlar yo'lidan hech qachon ortga qaytmaymiz. Buni o'zlaring ham guvoh bo'lib turibsizlar, ko'ryapsizlarki, hozirgi O'zbekiston kechagi O'zbekiston emas, hozirgi O'zbekiston xalqi kechagi O'zbekiston xalqi emas. Sizlarning har biringizda aniq va konstruktiv takliflar bor deb ishonaman. Xorijiy investorlarning fikrlari va takliflariga o'tishdan oldin prezident sheriklikni yanada kengaytirishning ustuvor yo'nalishlarini belgilab berdi. Birinchidan, biz qonun ustuvorligini yangi O'zbekiston taraqqiyotining bosh tamoyillaridan biri etib belgiladik. Bu haqda so'z borganda davlat rahbari kengash huzurida investorlarning huquqlarini himoya qilish qo'mitasini tuzishni taklif etdi. Men nima uchun bu qo'mitani tashkil qilmoqchimanki, sizlarga hamma sharoitlar yaratish uchun mana shu qo'mita alohida sizlar bilan shug'ullanadi. Shavkat Mirziyoyev bank moliya sohasidagi islohotlar, iqtisodiyotda davlat ulushini kamaytirish va xususiylashtirishni yanada chuqurlashtirish bo'yicha rejalarga ham to'xtaldi. So'nggi yillarda O'zbekistonda 1200 ta davlat korxonalari xususiylashtirildi. Kelgusi yilning o'zida yana 1000 ga yaqin korxona va ko'chmas mulk obyektlarini xususiylashtirish rejalashtirganmiz. Albatta biz mana shu yangi O'zbekistonda xususiylashtirishni mukammal qonun asosida, mukammal tizim asosida, tajriba asosida amalga oshiryapmiz. Ishlarni boshladik, lekin bu boshlanishi biz xohlaymizki, mana sizlarga o'xshagan investorlar shu xususiylashtirish jarayonida mana shu o'zlaringni takliflaringni aytsalaring, kengroq ishtirok etishlaringni biz tilab qolamiz. Davlat rahbari O'zbekiston tabiiy resurslar borasida ham ulkan imkoniyatlarga ega ekanligini aytar ekan, investorlarni bu yo'nalishda ham hamkorlik qilish, O'zbekistonda raqamlashtirish sohasiga investitsiyalar jalb etish, shuningdek, mamlakatning yashil iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha ham maqsadlarga to'xtalib o'tdi. Foydali qazilma konlarini o'zlashtirish sohasiga yirik investitsiyalarni jalb etish maqsadida geologik ma'lumotlarni ochiq e'lon qildik. 10'dan ortiq turdagi strategik foydali qazilmalarni o'zlashtirish uchun soliq stavkalarini pasaytirdik. Yer solig'idan bekor qildik. Maxsus texniklarni boshqona to'lovlardan ozod etdik. Birgina misol. O'zbekistonda yiliga 150 ming tonna mis qazib olinadi va uning bor yo'g'i atiga 70 ming tonnasi qayta ishlanadi. Bu juda kam raqam. Yaqin yillarda mis ishlab chiqarish hajmini 500 ming tonnaga yetkazamiz. Buning uchun sizlarda ham xabarlaring bor, juda katta asosimiz bor. Bu raqamda gapirishga albatta sizlarni mana shu soha bo'yicha ham birgalikda ishlashga taklif etmoqchimiz. Xo'sh, prezident bayon qilgan ushbu yo'nalishlarning ijrosi, amalga oshirish mexanizmi qanday bo'ladi? Xorijiy investorlarni qo'llab-quvvatlashning yangi tizimi haqida to'xtalganda Shavkat Mirziyoyev ushbu savolga ham javob berib o'tdi. Xorijiy investorlar bilan ishlashni quyidagi tartibda tashkil etishni zarur deb hisoblayman. Qayd etilgan har bir ustuvor yo'nalishni amalga oshirish uchun investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi qoshida sarmoyalarning qo'llab-quvvatlash alohida ishchi guruhi tashkil qilinadi. Ishchi guruh xorijiy investorlar kengashi huzurida faoliyat yuritadi hamda chet ellik sarmoyadorlarning kompleks va tizimli ravishda qanday qilib sharoit yaratish, qo'llab-quvvatlash bilan mana shu qo'mita shug'ullanadi. Xususan investorlarning aeroportdan kutib olishdan tortib biznes uchun zarur ruxsatnoma, litsenziyalar berishgacha bo'lgan barcha xizmatlarni yagona oyna tamoyili asosida ko'rsatadi. Yangi ishchi guruhning faoliyatini investitsiyalar va tashqi savdo vazirini alohida birinchi o'rinbosari moslashtiradi va hamma ishdan ozod etiladi. O'zbekistonda ko'plaring bilasizlar, hozir yangi O'zbekistonda niyatlarini
odamlarni bizni ham tadbirkorlarimiz 5 yil oldingi tadbirkorlar emas, ularni ham tarbiya qildik, ularga ham imkoniyat yaratdik, ularga ham sarmoya berishga harakat qildik, katta-katta kreditlar berdik, ular ham sizlar bilan hamkor bo'lishga, yangi-yangi loyihalarni amalga oshirishga ular ham bugun tayyor. Shuning uchun bugun mana tadbirkorlarimiz ham eshityapti, xalqimiz ham eshityapti. Mana shu birinchi kengashimizning natijasi O'zbekistonda mana shu investitsiya jozibadorligini oshirish bo'yicha yangi asos, yangi yo'l, yangi imkoniyatlar. Yana bir marta sizlarni bugun ko'rishdan xursandman, ko'proq sizlarni eshitmoqchiman. Kengash yig'ilishida prezident so'zga chiqish istagini bildirgan a'zolarga ochiq muloqot qilish taklifini bildirdi. Yig'ilganlar agar dilidagini ro'yi ros aytmasa, bugungi yig'ilishimiz kutilgan natijani bermaydi dedi davlat rahbari. Bunda dastlab Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti Odil Reno Basso so'z oldi. The FIC secretariat which EBRD Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki xorijiy investorlar kengashi kotibiyatini qo'llab-quvvatlar ekan, mana shu yuqorida aytilgan vazifalarni bajarilishiga bu orqali o'zini hissasini qo'shadi. Shu fursatdan foydalanib aytmoqchimanki, biz o'z bankimizning eng asosiy muhim masalalar qatorida ko'rilayotgan yo'nalishlardan biri bo'lmish xususiy sektorni rivojlanishi va uning ham ish o'rinlarini yaratish, ham iqtisodiyotni ilgarilatishda eng markaziy vazifani bajarishini ta'minlash yo'lida kotibiyatga yaqindan yordam ko'rsatamiz. O'tgan yili biz O'zbekistonga 600 million yevro miqdoridagi sarmoyamizni yo'naltirgan bo'lsak, bu yil biz mana shu miqdorni 1 milliard yevroga yaqinlashishini kutib qolmoqdamiz va shuni ham aytib o'tish muhimki, O'zbekistonda umumiy olganda bizni barcha a'zo mamlakatlarimizning ichida eng yirik 5ta qabul qiluvchi mamlakatdan biri hisoblanadi va shuni mamnuniyat bilan ta'kidlamoqchimanki, mana shu bizning portfelimiz, investitsiyalar portfellarimizning 50%dan ortiqrog'i aynan xususiy sektorga to'g'ri keladi va mana shu bizning ishtirokimiz va investitsiyalarimiz albatta O'zbekistonda olib borayotgan tizimli strukturaviy islohotlarni natijasi o'roq yuzga kelmoqda. Mana shu islohotlar jarayoni o'tgan 4-5 yil ichida katta samarasini bizga namoyon etmoqda va biz ishonch bilan yana kelajakka ham nikoh qadagan holda aytamizki, prezident janoblari aytib o'tganlaridek, keyingi bir necha oy ichida bu islohotlar yana jadallashadi. Yevropada tiklanish va taraqqiyot banki o'zining yillik yig'ilishini 2023 yilning may oyida Samarqand shahrida o'tkazmoqda va mana shu ishga tayyorgarlik doirasida aytib o'tmoqchimanki, bu ham O'zbekiston uchun, ham Markaziy Osiyo mintaqasi uchun butun dunyoga olib borayotgan islohotlarning natijalari va iqtisodiy yutuqlarni namoyish etish imkoniyati bo'ladi. Rena Bassaxonga men yana bir marta o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman va ushbu kengashni tashkil qilishda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki yordami uchun alohida minnatdorchilik. Nimaga desangiz, biz juda katta tayyorgarlik qildik va shu tayyorgarlik natijasida bugun mana shu kengashimizning kelgusidagi ishini tashkil qilishga oid takliflaringiz ham menga juda ma'qul va birgalikda albatta uni amalga oshiramiz. How fruitful has this been, meeting with the president of Uzbekistan? Very positive, very interesting. Juda pozitiv ruhdagi qiziqarli uchrashuv bo'ldi. Ko'plab ilg'or xorijiy kompaniyalar O'zbekistonga investitsiya kiritish va loyihalarni davom ettirish bo'yicha o'z qiziqishlarini bildirdilar. Istiqboldagi rejalarning ahamiyati hamda ustuvor jihatlarini ochib berdilar. Saudiya Arabistonining Aqua Power kompaniyasi boshqaruv raisi Muhammad Abdulla Abunayan esa O'zbekistonda istiqbolli loyihalarni amalga oshirish uchun qulay sharoitlar yaratilganini qayd etdi. O'zbekistonda mana shu investitsiyalarni kiritish uchun barcha strukturaviy o'zgarishlar va kerak bo'lgan muhit yaratilmoqdaki, biz bu o'rinda moliya yo'naltirish nuqtai nazaridan hech qanday kamchilikni, hech qanday muammoni his qilmayapmiz va ishonchim komilki, mana shu olib borayotgan ishlarimiz nafaqat bizning loyihalarimizni samaradorligi nuqtai nazaridan, balki kelajakda boshqa investorlarga namuna bo'lish nuqtai nazaridan ham yaxshi natijalarga erishadi. Fikr va taklif bildirganlarning hech qaysisi prezident e'tiboridan chetda qolmadi. Ya'ni Shavkat Mirziyoyev so'z olganlarning har biriga o'z munosabatini bildirib bordi. Hurmatli prezident, ruxsatingiz bilan so'zni Amerika Qo'shma Shtatlarining investitsiyalari hisobiga tashkil etilgan Silverleaf kompaniyasi bosh direktori Dan Patterson janoblariga bersak. Marhamat. Assalomu alaykum, janob prezident.
Assalamu alaykum. Our company was one of the first companies. Bizning kompaniyamiz O'zbekistonda mana shu paxta sanoati va tekstil sanoatiga sarmoya olib kelgan birinchi xorijiy kompaniyalardan biri hisoblanadi. Bizning kompaniyamiz qisqa muddat ichida 30 million AQSh dollar miqdorida investitsiya olib kirishga muvaffaq bo'ldi va biz to'rtta yo'nalishlar bo'yicha ish olib bormoqdamiz. Xususan sug'orish irrigatsiya yo'nalishi bo'yicha zamonaviy yangi pulsol sug'orishi qishloq xo'jaligidagi olinadigan barcha natijalarni raqamlashtirish va raqamli xaritalarni tuzish yo'nalishlarini misol qilsak bo'ladi. Va biz mana shu yo'nalishda faoliyat yuritar ekanmiz. Nafaqat paxta sanoatida, yana paxta yetishtirishda hosildorlikni oshirishga erishibgina qolmasdan, raqamlashtirish texnologiyalarini joriy qilish orqali, xususan biz o'zimiz faoliyat yuritayotgan joylarda, bevosita Jizzax viloyatida, asosan qishloq joylarda biz mingdan ortiq yaxshi bir sifatli ish o'rinlarini yaratib berishga muvaffaq bo'ldik. Demak, xususan biz xususiy sherikchilik asosida suv ta'minoti loyihalarini amalga oshirish bo'yicha ham faoliyat boshladik. Demak, mana shu tumanda olib borilgan faoliyatlar, barcha faoliyatlarimizni, loyihalarimizni barchasini qo'shadigan bo'lsak, umumiy miqdori 85 million AQSh dollardagi investitsiyaga teng keladi. Men ishonardim, mana shu Amerika texnologiyalarini O'zbekiston qishloq xo'jaligiga kirish kerak edi. Muammolar ko'p, kengashning maqsadi shu muammolarni bartaraf etish bo'yicha choralar ko'rish va siz bilan albatta kelajakda birgalikda qilgan rejalarimizni albatta amalga oshiramiz. Yig'ilishning ahamiyatiga to'xtalganda, avvalo ushbu kengash tuzilganining o'zini katta voqea demoqchiman. Chunki u investorlarning O'zbekiston prezidenti bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilishiga imkoniyat yaratadi. Bu esa biz xorijiy sarmoyadorlar uchun juda muhim. Shu yil hisobidan bu mening janob prezident bilan ikkinchi bor uchrashuvim. Meni eng xursand qiladigani shuki, biz bu yerning nafaqat kompaniyalari bilan, balki O'zbekiston rahbari orqali butun mamlakat bilan do'stligimizni rivojlantirib bormoqdamiz. Xullas, kengash yig'ilishida 50 dan ziyod xorijiy investor yig'ilgan bo'lsa, ular o'z taklif va tashabbuslarini bildirishlari uchun maksimal darajada imkoniyat berildi. Ular yangi O'zbekistondagi islohotlar dasturining yuksak muvaffaqiyatlarini, ular natijasida biznes bilan shug'ullanish va istiqbolli loyihalarni amalga oshirish uchun qulay sharoitlar yaratilganini qayd etdilar. Investorlarning faoliyatiga har jihatdan ko'mak ko'rsatilayotgani uchun O'zbekiston rahbariga minnatdorlik bildirildi. Bundan buyon ham o'zaro manfaatli sheriklik qilishga tayyorliklari qayd etildi. Bundan 68 yil muqaddam 1954-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan 20-noyabr Butunjahon bola kuni deb e'lon qilingan edi. Shundan 35 yil o'tib, 1989-yilning 20-noyabr kunida esa BMT tomonidan bola huquqlari konvensiyasi qabul qilingan. Bu sanaga mana 33 yil to'libdi. Dunyo 68 yildan buyon hayotning guli bo'lgan bolaning quvonchi bezavol bo'lishini istaydi huquqiy asosda. Insoniyat 33 yildan buyon o'zining kelajagi bo'lgan bolaning huquqini to'laqonli ta'minlash istagida global miqyosda. Afsuski, istak bilan amal hamisha yonma-yon kelmayapti. Dunyoning hali u hali bu nuqtasidagi urush olovi yuzlab, minglab go'dakning ham hayotini olib ketmoqda. Insonning eng asosiy va eng katta huquqi bu aslida yashash huquqi. Lekin bola podshoh. Uning huquqi hammanikidan ko'p bo'lmog'i lozim. Bolani yashash va albatta yaxshi yashash huquqi bilan mutlaq ta'minlash bilan birga uni bekamu kost tarbiya va ta'lim huquqi bilan ham ta'minlash davlatga tan. Bitta ustozim shunday degandi. Inson keksayganda uni 3ta yumshoqlik bilan siylamoq lozim. Yumshoq taom, yumshoq joy, yumshoq so'z bilan. Shu gapga iqtido qilib men ham o'zimcha gap tuzdim. Bolani 3ta yaxshilik bilan siylamoq lozim. Yaxshi tarbiya, yaxshi ta'lim, yaxshi kelajak bilan. Ana shu uchala yaxshilikka ham daxli bo'lgan muhim masala maktabgacha ta'lim tizimini ishlatish, yaxshi ishlatish. 2017-yilda mamlakat bo'yicha 5211 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'lgan va 600 ming bola bog'chaga qatnagan.
bugünkü günge gelip, bahçeler sonu 29 bin tege. Bahçeye katnaydıgan bolalar sonu ise 2 milyonge yetti. Uzbekistan, o'zining kelajagiga qog'ozda emas, amalda juda jiddiy munosabatda bo'lmoqda. Bu gap chet ellik mutaxassislar tomonidan ko'p aytildi. Tugayotgan haftada bo'lib o'tgan xalqaro anjumanda. Shu anjumanning ochilishida qatnashgan va nutq so'zlagan O'zbekiston yetakchisi 3 million bolaning kelajagi haqida so'zladi aslida. Toshkent mezbonlik qilgan kichik yoshdagi bolalarning tarbiyasi va ta'limi bo'yicha Butunjahon konferensiyasi UNESCO'ning hukumatlararo yig'ilishi hisoblanadi. Ishtirokchi davlatlar geografiyasi kengligining o'zi yo'q, konferensiyaning ahamiyati yuqori ekanini ko'rsatadi. Bolalarning ta'lim va tarbiya olishida inklyuziv yondashuv, sifat va samaradorlik, pedagoglar, tarbiyachilar, vasiy organlar faoliyati, sohadagi siyosat, boshqaruv va moliya masalalari hamda innovatsiyalar haqida 3 kun davomida 20 ta parallel sessiyalarda fikrlashildi. Nufuzli tadbirning rasmiy ochilish marosimida prezident Shavkat Mirziyoyev shaxsan o'zi qatnashdi va nutq so'zladi. Prezident o'z ma'ruzasi davomida maktabgacha ta'limni isloh qilishda O'zbekistonning tajribasiga alohida to'xtaldi. Qilingan ishlar, erishilgan natijalar haqida so'zlab o'tdi. Butun dunyodan kelgan xorijiy mehmonlarga 3-chi Renessans sari harakatlarning mazmun maqsadini alohida izohladi. Biz yurtimizda 3-chi Renessans barpo etish masalasini strategik vazifa sifatida oldimizga qo'yib, milliy g'oya darajasiga ko'tarmoqdamiz. Biz maktabgacha ta'lim va maktab ta'limi, oliy ta'lim tizimi hamda ilmiy madaniy muassasalarni bo'lg'usi Renessansning 4 uzviy halqasi deb bilamiz. Bog'cha tarbiyachisi, maktab muallimi, professor o'qituvchilar va ilmiy ijodiy ziyolilarimiz esa yangi uyg'onish davrining 4 tayanch ustuni deb hisoblaymiz. Qaysi davlatga tashrif bilan borsam, men avvalambor ta'lim bilan shug'ullanaman. Qaysi yo'nalishda yerda yaxshi oliygohlar bo'lsa, o'sha ta'lim dargohini O'zbekistonga olib kelib, biz ham yoshlarni mana shunday zamonaviy sharoit yaratish bo'yicha katta-katta ishlar qilyapmiz. Mamlakat rahbari sohada xalqaro hamkorlikni kengaytirish bo'yicha o'z takliflarini bildirdi. Kichik yoshdagi bolalar uchun sifatli ta'lim muammolarini global darajada samarali hal qilish, birgalikda tezkor yechimlar va tizimli yondashuvlar ishlab chiqish maqsadida xalqaro konferensiyani muntazam ravishda o'tkazib borish taklifini bildirdi. Barcha sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirish uchun Toshkentda UNESCO'ning mintaqaviy markazini tashkil etish tashabbusi ilgari surildi. Kichik yoshdagi bolalar ta'lim bo'yicha jahon tashkiloti bilan qo'shma loyiha va tadqiqotlarni olib borish tarbiyaning yangicha uslublarini va metodik qo'llanmalarini tayyorlash uchun keng qamrovli dasturni ishlab chiqishni taklif etaman. Shu bilan birga mazkur yo'nalishda jahonda to'plagan ilg'or tajribalar, zamonaviy interaktiv o'qitish uslublari, amaliy bilim va ko'nikmalar bilan o'zaro almashish maqsadida tarbiyachilar xalqaro hamjamiyatini tashkil etish tashabbusini ilgari suramiz. Prezident o'z nutqida 2024-yilda bo'lib o'tadigan Birlashgan Millatlar Tashkiloti kelajak sammitining asosiy mavzulardan biri sifatida kichik yoshdagi bolalar ta'lim tarbiyasini ham kiritish kerakligini aytdi. Bundan tashqari, BMT Bosh Assambleyasining maxsus rezolyutsiyasini qabul qilish taklifini ham berdi. Va bu hujjat butun dunyo ota-onalarining kichik yoshdagi bolalar ta'lim tarbiyasiga mas'uliyatini yanada oshirishiga ishonch bildirdi. Tabiiyki, mana shu tadbirda qatnashayotgan barcha xalqaro ekspertlar, kuzatuvchilar tomonidan ushbu tashabbuslarning barchasi bir ovozdan qo'llab-quvvatlandi. Konferensiyada so'zga chiqqan UNESCO bosh direktori Odri Azule prezidentga alohida minnatdorlik bildirdi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash, bolalarga tarbiya va ta'lim berish borasida barcha ishlar xalqaro miqyosda solishtirilganda eng samarali bo'layotganini e'tirof etdi. I would like to thank the Republic of Uzbekistan for organizing this conference with UNESCO. Fursatdan foydalangan holda O'zbekiston Respublikasiga ushbu konferensiyani UNESCO bilan birgalikda tashkil etganliklari uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bu bilan u mamlakatning ilm, fan, madaniyat va ta'lim sohasidagi munozaralarni qo'llab-quvvatlash va taraqqiyotni ilhomlantirish bo'yicha ko'p yillik an'analarga asosida
samarali hamkorlik rivojlantirgan davlat beradi. Shu fursatdan foydalangan holda prezident hurmatli Shavkat Mirziyoyevga minnatdorchilik bildirmoqchiman. UNESCO'da faoliyatini boshlaganimdan boshlab biz aynan yuqorida aytib o'tganimdek ilm, fan, madaniyat va ta'lim sohasidagi munosabatlarni va hamkorlikni rivojlantirib bormoqdamiz. Shu kuni Odri Azule o'zining Twitter'dagi sahifasida 2019-yildagi tashrifdan so'ng O'zbekistonga yana qaytganidan juda xursandligini, Samarqand va Buxorodagi moddiy va nomoddiy merosni asrab-avaylash bo'yicha jadal hamkorlik yo'lga qo'yilganini yozdi. Toshkentdagi konferensiya barcha davlatlar uchun safarbarlikning yangi davrini ochish kerakligini ta'kidladi. In my opinion, children can be happy when they find Bolalar qachon baxtli bo'lishadi? Qachonki ularning rivojlanishi uchun tuzilmalar paydo bo'lsa, hech qanday tahdidlarni his qilishmasa, xavfsiz bo'lishsa, qiziqishlari hisobga olinsa, qilayotgan ishlarining istiqboli borligiga ishonishsa, biz hammamiz shunaqa jamiyat yaratish uchun harakat qilishimiz kerak. Bilasizmi, konferensiya dasturini olib o'qiganimda uning originalligini ko'rib, xilma-xil mavzudagi plenar sessiyalarda ishtirok etib xursand bo'ldim. Yangi g'oyalar, yangi tanishuvlar uchun bu juda yaxshi imkoniyat. Konferensiya a'lo darajada tashkillashtirilgan. Bizning delegatsiyamiz juda mamnun. Towards the end, he has brought these three proposals. Prezident o'z nutqida aniq va asosli takliflar keltirdi. Barqaror rivojlanish dasturining asosiy yo'nalishlaridan biri bu ta'lim. Dunyo ahli, siyosat vakillari bu va'dani bajarishi kerak. Kichik yoshdagi bolalarning ta'limi bugun juda dolzarb masala. To fulfill their promises. The speech of the president of Uzbekistan shows us the progress and the Prezident ma'ruzasi davlatingiz amalga oshirgan juda katta ish va progressiyani ko'rsatib berdi. 2017-yildan to hozirgacha faqat son emas, balki sifat ham o'syapti. Bu juda ko'p mamlakatlar uchun model bo'la oladi. Men afrikalikman va UNESCO'ning ta'lim sifati bo'yicha instituti direktoriman. O'zbekistonning qisqa muddatda erishgan boy tajribasi va boshqa davlatlar bilan hamkorligi juda muhim biz uchun. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rezolyutsiyasi qabul qilinishi masalani global miqyosga olib chiqadi. Bu butun dunyo uchun yaxshi albatta. Toshkent deklaratsiyasi bunga ta'sir ko'rsata olsa, biz buni faqat qo'llab-quvvatlaymiz. It will mean that the Tashkent declaration has had an impact. So that we will all support it. Я просто восхищена. Я, во-первых, не первый раз в Ташкенте, и я вижу, насколько вы становитесь все более современными, красивыми. И вот сегодняшнее мероприятие, оно тоже говорит о том, что развитие вашей страны идет просто вперед семимильными шагами. То есть насколько серьезный подход, видно, насколько вы серьезно подготовились к обсуждению важнейшей темы обучения, образования наших детишек именно на дошкольном уровне. То, что мы вкладываем в ребенка до 3 лет, скажу вам как врач-педиатр, это основное. 3 года, 4, 5 – это основа того, каким будет ребенок в дальнейшем. Поэтому дошкольное образование, образование внутри семьи, то, что мы дадим ребенку до того момента, пока пойдет в школу, это основной базис, на основании чего будет строиться вся дальнейшая жизнь малыша. И вот сегодняшняя конференция, она говорит о том, что ваша страна очень серьезно подходит к будущему своему. 9,5 trillion so'm. Bu bir yilning o'zida maktabgacha ta'lim sohasiga davlat byudjetidan ajratilgan mablag' 0,1%dan 34%ga ko'tarilgan. Bu sohada nodavlat sektorning ulushi ko'rsatkichi. Mana bu esa Finance Inquirer nashri tuzgan global reyting. Bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga jalb qilish bo'yicha eng yaxshi dinamikaga ega bo'lgan davlatlar reytingida O'zbekiston 1-o'rinni egallagan. Raqamlardan, tahlillardan aniqki, o'sish sur'ati yuqori. Ular ortidagi ishlarning salmog'i keng. Qisqa muddat katta kuch, ko'p pul sarf qilingan bu natijalar uchun ko'rsatkichlar o'sishi, rivojlanishi davom etyapti. Mamlakat bolalarining eng kichik yoshidanoq sifatli ta'lim va tarbiya olishi, sog'lom muhitda o'sishi, yaxshi ovqatlanishi, o'ynashi, dam olishi uchun davlat bor imkoniyatini safarbar qilyapti. Ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktablar alohida ta'limga muhtoj bolalar uchun o'z eshiklarini ochyapti. Ijtimoiy holatidan, yashash hududidan qat'iy nazar barcha bolalar uchun teng va munosib sharoit yaratish maqsad qilingan. Konferensiya so'ngida qabul qilingan UNESCO'ning Toshkent deklaratsiyasi 2030-yilgacha bo'lgan davrda maktabgacha ta'limning xalqaro kun tartibini belgilaydi. Azule xonim o'z chiqishida fransuz sotsiologi Daniel Verbaning so'zlaridan iqtibos keltirgandi. Bizning bolalarga bo'lgan qarashlarimiz, munosabatimiz biz yashayotgan jamiyat haqida barcha haqiqatni ko'rsatadi.
Xuddi shunday. Har bir ota-ona, har oila, shaharlar, davlatlar bag'rida o'sib kelayotgan avlodning buguni uchun mas'uliyat va javobgarlik his qilsagina barcha ezgu tashabbuslar hujjatlardan amalga ko'chadi. Bolalar va ular orqali butun dunyo baxtli va farovon yashaydi. Endi umuman boshqa masalaga o'taman. Menimcha bu ham bugungi kunning juda muhim masalasi. Shoshqaloqlik shaytondan deyiladi dinimiz ahkomida. Xalqimiz shoshgan ishga shayton qo'shiladi degan maqolni ham o'ylab topgan. Shaytonning da'vatiga uchma, betoqatlik bilan hayotingga nuqta qo'yma. O'pkani qo'ltiqqa olmasdan sal sekin haydasang ham mashinangni o'sha manzilingga yetasan degan mulohazaga yetaklaydi bu maqol. Shahar markaziy ko'chalarida radar va kameralar hisobiga tezlik uncha-muncha jilovlanayapti. Ammo betonkadan sal u yoqqa o'tsangiz, hali ham hammasi eskicha ekanligiga guvoh bo'lasiz. Mamlakatda so'nggi 6 oy ichida jami 3559 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan va buning oqibatida ming afsus nadomat bo'lsinki 780 dan ziyod inson hayotdan bevaqt ko'z yumgan bo'lsa, xalqaro toifadagi yo'llarda 635 ta, davlat toifa yo'llarida esa eng ko'pi 1212 ta yo'l to'qnashuvi bo'lgan. Eng asosiy sabab tezlik. Xalqaro va viloyatlarni bog'laydigan yo'llarda cheklangan tezlikka amal qilmaslik oqibatida butun boshli oilalar halok bo'layotgani, nogiron bo'lib qolayotganiga guvohmiz. Lekin o'ziga xulosa qilmaydiganlar ko'p. O'ziga ortiqcha ishongan ba'zi haydovchilarga joni muhim emasdik. Eng yomoni ana shunday haydovchi ahlida bitta yangi qiliq paydo bo'libdi. Trassalarda kameradan qochish uchun davlat raqamlarining ustini o'rab qo'yish yoki o'sha raqam yozilgan lavhachatni yechib olib, yo'lning ko'zini aldayman, jarimadan qochaman deb o'ylaydiganlar ko'payib qolgan. Hamkasbim Navbahor o'ziga va jamiyatga xavf soladigan shunday yo'l erkatoylari haqida so'zlaydi. Yo'llar va yana besamar o'ylar. Ursa eti, gapirsa beti qotadi deyishardi. So'nggi paytlarga kelib esa menimcha bizni didamiz qotib bormoqda. Buni ushbu tezkor tasvirlar ham isbotlab turibdi. Ya'ni avtomobil nomerlarini turli vositalar yordamida yopib olib yoki o'zgartirib, katta tezlikda harakatlanadigan erkatoylarning xurmacha qiliqlari ko'payib bormoqda. Bu esa qonunlarga, yo'lovchilar, qolaversa o'zi kabi haydovchilarga hurmat yo'qolib borayotganligini ko'rsatadi. Demak, yo'llarda bu odat allaqachon illatga aylanib ulgurgan. Bunday holatlarga qonuniy baho berish uchun yuqori darajada aniq choralar ko'rilyapti. Lekin yuz berayotgan avtoavariyalar, qoidabuzarliklar uni yanada takomillashtirishni taqozo etmoqda. Hozirgi kunda yana bir jiddiy muammolarimizdan biri, ayniqsa biz boshqa viloyatlar bilan qatnov amalga oshiriladigan yo'llarimizda davlat raqam belgisini yashirib olib harakatlanayotgan haydovchilarimiz bor. Bunaqa davlat raqam belgisini yashirib olib harakatlanayotgan nafaqat yoshlar, balki yoshi katta insonlar ham, ma'lum bir kasb egalari ham davlat raqam belgisini yashirib qoidabuzarlik, ya'ni sodir etib, boshqa qoidabuzarlikdan qochish maqsadida davlat raqam belgilarini bekitib yurishibdi. Bu ham juda ham ayanchli holat. Mana bu tasvirlarga e'tibor bering. Ular davlat raqamlarini yopib yurgani yetmaganidek, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ham bo'ysunmaslikka harakat qiladi. Nahotki ularni hech kim mushugini pish demaydi, yoki ular o'tayotganda hamma teskari qarab turishi yozilmagan qonunga aylanganmi? Ensa qotadigan tomoni shundaki, palonchining pismadonchisi bo'lgani uchun ularga mumkinmi? Bu savollar odamlar o'rtasida menimcha turli qarashlarni keltirib chiqaradi. Eng yomoni o'sib kelayotgan avlodlar hozirgi mana shu ko'cha qarchalonlarini ko'rib, nega unga mumkin, mengacha degan fikr ularni ong ostida shakllanib boradi. Kim kafolat beradi ertaga shu yoshlar orasidan ham ko'cha erkatoylari chiqmasligiga? Endi bu nomer yopib yurish, endi bu qonunga bo'ysunmaslik, qonunni mensimaslik. Masalan, 70 yurey degan joy bor, 90 yurey degan joy bor, 50 yurey degan joy bor, maktabda ularda 30 yurey degan joy bor. Endi nomerda yopib yurgandan keyin u
kamida 100-120 yuradi. O 100-120 yurgandan keyin hech qanday holat, hech qaysi mashin o'sha tormozini bossa ham o'sha 20-30 tezlikka tushirib bera olmaydi. Kimlargadir ishonib haddidan oshadi. Agar o'ziga qo'yib bersa, qo'lida ishisi kelmay qolishi mumkin. Pravani o'qib olish kerak. Eng ajablanarli joyi shundaki, mashina raqamlarini yopib olib harakatlanayotganlar orasida ilgari yoshlar, beboshlarni ko'rardik. Hozirda esa turli davlat tashkilotlari va idoralariga qarashli avtomobillarni uchrashi 1-2 emas, kun sayin ortib borayotganligi juda ham achinarli. Menimcha bu enamizni ahvolini kimdir so'rasa, dodimizni kimga aytamiz degan holatga o'xshaydi. Kimdirlar o'sha yo'lni sotib olganman deb o'ylaydi, yo'l bermaydi, xohlagan yo'lda yuradi, parochkitni yoqmasdan tiqiladi oraga. Yo'lga endi propiskaga o'tmagan ular shaxsiy mulk emas. Endi yo'lda yurgandan keyin qonun qoidaga qarab yurish kerak edi. Yo'lni hech kim sotib olmagan. Bu otasining mulki emas, yoki qaysir tanishiniki. Bir bobosidan qolgan meros emas bu. Yo'llar, yo'l bu davlatning mulki. Bu yo'l hammaga tegishli. Odatda turli mavzulardagi sharhlarni tayyorlaganimizda jahonda va o'zimizdagi holatni solishtirib misollar keltiramiz. Ishonasizmi? Avtomobil nomerini yopib, katta tezlikda harakatlanadiganlarga qanday choralar ko'riladi degan so'rovimga biron manbadan ishonchli ma'lumot yoki raqam topa olmadim. Nihoyatki bu ahmoqona ishlar bo'yicha dunyoda yagona bo'lsak. Tezlikni oshirib, nomerlarini yashirib harakatlanayotgan haydovchilar. Ularga nima uchun qoida buzarliklarni sodir etasiz degan savolimizga bergan javoblarni umumlashtiramiz. Ular yo'llardagi infratuzilmaning yomonligini iddao qilishmoqda. Masalan, mana men turgan mana shu Toshkent shahridan chiqa berishdagi erkin postini oladigan bo'lsak, bu yerdan Toshkent viloyati, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo, Xorazm, Qoraqalpoqqacha bo'lgan bir kunda minglab mashinalar o'tadi. Yo'llar esa Toshkent shahridan chiqishda 3 balasi, ayrim joylarda 2, ayrim joylarda esa hatto ilon izi 1 balasiga aylangan. Bu yerda bir achchiq haqiqat bor. Ya'ni mana shu har bir harakatlanayotgan mashina sotib olayotgan benzin yoki gazdan tushayotgan soliqlar qayerga ketmoqda? U pullar nimaga sarflanyapti? Menimcha bu barchani qiziqtirsa kerak. Va eng asosiysi, bu savolga kim javob beradi? Yo'llarda xohlagan ishini qiladiganlarni ko'payishi odamlar orasida davlatga, uning qonunlariga ishonchsizlikni oshirib boradi. Bu esa o'z o'rnida boshqa muammolarni keltirib chiqaradi menimcha. Masalan, har kuni yo'lda yuraman, salafan bilan nomerim bekitib olib yurish bu quturib ketganlikka kiradi. Ularga aytmoqchi bo'lgan gapimiz shu hammani hurmat qilish kerak. Ularga imkon qadar jarima, jarima va yana jarima. Pul hozirgi sharoitda uje cho'ntakdanmi jondan chiqib boradi-da. 300 ming beryaptimi, 1 million beryaptimi, 2 million shtraf to'layaptimi, u behuda to'layapti. Tushuntirish befoyda. Ular quloqdan kiradi, quloqdan chiqib ketadi. Xo'p-xo'p deydi, o'zini bilganidan qolmaydi. Piyodalar o'tish yo'laklari bor. Masalan, o'shatdan ham odamlar mashinalar to'xtamasdan, odamlar yo'l bermasdan o'tib ketaverishadi. Bu qizildan o'tish, tezlikni oshirish birovni haqqi hisoblanadi. Tezlik katta bo'lganida, avariya holatlarida nomer berkitganlarni jazavaga tushishini ko'rib, ularni shashta oldida qonunlar go'yoki nursizdek ko'rinadi menimcha. Birgina Toshkent viloyatini o'zida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan kun mobaynida 2000 dan ortiq haydovchilarga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtiriladi. Toshkent viloyati avtomobil yo'llarida o'rnatilgan maxsus avtomatlashtirilgan foto, video qaytish texnika vositalari esa 10 mingga yaqin qoidabuzarliklar aniqlanadi. Shunga qaramasdan haydovchilarimiz tomonidan shuncha qoidabuzarlik aniqlanishiga qaralmasdan yana qoidabuzarlik sodir etish holatlari ko'payib bormoqda. Haydovchilarimiz yo'l harakati qoidalariga amal qilsalar, shunda avtomobil yo'llarimizda tartib bo'ladi, intizom bo'ladi, yo'l transport hodisalari kamayadi. Yo'llardagi qo'pol qoidabuzarliklarga qarshi kurashda bizga ayniqsa jamoatchilik vakillari ham ko'p yordam berishyapti, ya'ni yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda ishlashyapti. Bu ayrim Telegram sahifalari bor. Ushbu sahifalarda qo'pol qoidabuzarliklarni e'lon qilishadi. Biz davlat raqam belgisi orqali ularga aniqlik kiritamiz va hududlarda xodimlar chora ko'rishadi. Agarda davlat raqam belgilari yopiq bo'ladigan bo'lsa ham, hududlardagi kuzatuv kameralari orqali ushbu transport vositasini aniqlash choralari ko'riladi. Masalan, ko'chalardagi, chorrahalardagi, savdo markazlaridagi ushbu kameralardan foydalangan holda davlat raqam belgisini yopgan bo'lsa ham baribir aniqlanadi va tegishli choralar ko'riladi. Birgina Toshkent shahri va viloyatida kuniga shuncha qoida buzarlik ro'y bersa, respublika bo'yicha holatni o'zingiz tasavvur qilib olavering. Qonunlarda bundaylarga qanday chora bor? Yo'llarda avariya holatini yuzaga keltirish mumkin bo'lgan qoida buzarliklar juda ham ko'plab kelib tushadi. Bularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 128.5 moddasi 2-chi qismi tartibida ko'rib chiqiladi, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima belgilangan. Bu kunlar ham o'tar. Lavozimingiz,
amaling ketar. Pullaring o'zing kabi qadrini yo'qotar. Bir o'zgarmaydigan dunyo tan olgan haqiqat bor. Ya'ni har qanday muammoni hal etishda vaziyat qonunlarga emas, shaxslarga bog'liq bo'lsa, hali chuchvarani ko'p xom sanaymiz menimcha. To'g'ri, yo'llarimizda yo'qolgan o'zaro hurmat tuyg'usini to'liq tiklab bo'lmas, ammo uni hech bo'lmaganda saqlab qolish mumkin-ku. Xulosa o'rida bir fikr. Siz har kuni xohlagan joyingizda xohlagan tezlikda yurishni o'zingizga munosib ko'rasiz. Eng dahshati siz bunga haqliman deb o'ylaysiz. Aytaylik, siz katta tezlikda o'tib ketdingiz, avariya holatini keltirib chiqarib. Bilasizmi, ortingizdan qanday gap so'zlar yangraydi? Ular menimcha xalq og'zaki ijodiyotdan foydalangan holatda barcha elektrik qarindoshlaringizni yo'qlab chiqadi menimcha. Qarg'ish yomon. Menimcha qalban o'zgaradigan payt keldi. Balki bu vaqt kechib o'tib ketgandir. Shuning uchun ham siz bilan men hozir mana shu mavzuni muhokama qilyapmiz. Xulosa o'zingizdan. Boyagi kelajakka salom masalasiga qaytaman. O'tmishga boqsak, qaysi mamlakatni olmaylik? Shu jumladan bizning zaminimizda ham qachonki davlat ta'lim tarbiyaga, maktabga, ma'rifatga e'tibor qaratgan bo'lsa, o'sha zamon o'sha mamlakatning yuksalish pallasiga tamal toshi qo'yilgan hamisha. Bugun O'zbekistonda ana shunday tamal toshi qo'yilmoqda. Tugayotgan haftada kichik yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berishga bag'ishlangan Butunjahon anjumani ana shu haqiqatning yaqqol namoyoni bo'ldi menimcha. O'zbekiston kelajakka salom yo'llamoqda. Kelajakning aligi ham albatta munosib bo'ladi menimcha. Hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.